Muso payg'ambarda bir rivoyat borda. Kunlarning birida chiqib Allohdan so'rab, "Alloh, bandalaring orasida meni aziz mukarram qilib yaratding. Kelajakda meni joylarim jannatlardan tayinlading. Lekin menga aytchi, jannatda do'stim kim bo'ladi? Qadrdon birodarim, mehribonim, qo'shnim jannatda kim bo'ladi Alloh?" desa, Alloh aytibdi, "Muso, seni jannatdagi do'sting, birodaring, mehriboning yer yuzini falon shahrida, o'sha shaharni falon bozorida qassoblar rassasida bir yosh do'konda o'tirgan qassob yigit jannatdagi do'sting, mehribon qadrdoning bo'ladi." Ertasiga Tur tog'idan tushib Muso payg'ambar haftalab, oylab yurib, xullas kalom u shaharni borib topibdilar. Sekin bir rassalarni kuzatib borib, qassoblar rassasidan kelib uzoqdan tikilib qarab, bir yosh do'konda o'tirgan yigitga ko'zlari tushibdi, yuraklari shig' etib sekin oldiga borib, kimlarini aytmabdilar, "O'g'lim, assalomu alaykum. Men bir uzoqlardan kelgan musofir odam. Keling, keling, otaxon, musofirman dedingiz, musofir."